Assalomu alaykum, hoji akalar. Uy Master jamoasi qulay narxlarda yuqori sifatdagi под ключ xizmatlarini sizlarga taklif qiladi. Ishlarimizni sifati yuqori darajada, narxlar qulay narxlarda. Manzilimiz Toshkent shahar va qolgan viloyatlarga kelishilgan narxlarda xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Mendan ko'pchilik so'rashadi, material qanaqa bo'ladi, qanday materiallarni ishlatasizlar? Knauf. Gipsokartonlar Knauf. Kabellarga e'tibor beringlar, ko'pchilik без гофра tortadi. Bizda har bitta kabellarimiz alohida gofraga tortiladi. Bitta kabellarimiz uz kabel. Internet va kameralarga ishlatiladigan kabellarimiz, buni usta akalarimiz juda yaxshi bilishadi. Ko'rishsa, yuqori sifatdagi kabellar ishlatiladi. Ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qilib, biz bilan bog'laning. Biz sizlar uchun xizmat qilishga tayyormiz va mamnunmiz. Videoda kamchiliklarga e'tibor bermaysizlar. Biz bloger emas, sizlarga xizmat ko'rsatuvchi Uy Master jamoasi.